Bantalunun, bantalunun, shim. Qomisun, qomisun, ko'ylak. Ridaun, ridaun, yaktak, rido. Libasun, libasun, kiyim. Albisatun, albisatun, kiyimlar. Albisatun, kiyimlar. Badlatun, badlatun, kostyum shim. Jakitun, jakitun, kurtka. Sudratun, sudratun, kamzul. Sirvalun, sirvalun, ishton, shalvar. Abaatun, abaatun, ayollarni ko'ylakni ustidan kiyadigan keng kiyimi. Plash deb atashimiz mumkin buni. Jilbabun, jilbabun, uzun ko'ylak, paranji. Qumashun, qumashun, mato, gazlama, material deyishimiz ham mumkin. Lamma, lamma, gan vaqtida. Tag'oddin, tag'oddin, kunduzgi ovqatni yemoq. Ta'ashshin, ta'ashshin, kechki ovqatni yemoq. Futurun, futurun, nonushta. G'adaun, g'adaun, kunduzgi ovqat. Ashaun, ashaun, kechki ovqat. Akbaru, akbaru, kattaroq yoki eng katta. Asg'aru, asg'aru, kichikroq yoki eng kichik. Lubsun, lubsun, kiymoq. Naz'un, naz'un, yechmoq, chiqarmoq, yechmoq. Taqdimun, taqdimun, keltirmoq. Xiyatatun, xiyatatun, tikmoq. Bantalunun, bantalunun, shim. Qomisun, qomisun, ko'ylak. Ridaun, ridaun, yaktak, rido. Libasun, libasun, kiyim. Albisatun, albisatun, kiyimlar. Albisatun, kiyimlar. Badlatun, badlatun, kostyum shim. Jakitun, jakitun, kurtka. Sudratun, sudratun, kamzul. Sirvalun, sirvalun, ishton, shalvar. Abaatun, abaatun, ayollarni ko'ylakni ustidan kiyadigan keng kiyimi. Plash deb atashimiz mumkin buni. Jilbabun, jilbabun, uzun ko'ylak, paranji. Qumashun, qumashun, mato, gazlama, material deyishimiz ham mumkin. Lamma, lamma, gan vaqtida. Tag'oddin, tag'oddin, kunduzgi ovqatni yemoq. Ta'ashshin, ta'ashshin, kechki ovqatni yemoq. Futurun, futurun, nonushta. G'adaun, g'adaun, kunduzgi ovqat. Ashaun, ashaun, kechki ovqat. Akbaru, akbaru, kattaroq yoki eng katta. Asg'aru, asg'aru, kichikroq yoki eng kichik. Lubsun, lubsun, kiymoq. Naz'un, Naz'un, yechmoq, chiqarmoq, yechmoq. Taqdimun, taqdimun, keltirmoq. Xiyatatun, xiyatatun, tikmoq.